Keyingi xabar, transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish avtohalokatlarning oldini olishning muhim shartlaridan biridir. Chunki nosoz avtomashina bilan yo'lga otlangan inson borki, ko'ngilsiz hodisaga duch kelish ehtimoli ortadi. Birgina avtomobilning buzilib qolishi ham yo'llarda sarson bo'lishga sababchi bo'lishi mumkin. Shunday ekan, kasallikni davolagandan ko'ra uning oldini olgan afzal. Mana shu qoidaga amal qilgan mutaxassislar esa doimiy ravishda profilaktika ishlarini olib borishadi. Bu haqda Navoiylik muxbirimiz Sabina Xo'jayeva batafsil hikoya qiladi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan korxona va tashkilotlarga tegishli transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Jumladan Navoiy kon metallurgiya kombinatiga qarashli 3-sonli avtokorxonada ham mazkur tadbirlar amalga oshirildi. Dastlab haydovchilar bilan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari yuzasidan yo'riqnoma o'tkazildi. Shundan so'ng transport vositalarining boshqaruv, to'xtash tizimlari, oyna tozalagich ishlashidan tortib favqulodda holatlarda zarur bo'ladigan o't o'chirgich, yo'l transport hodisasi sodir etilganida foydalanishga ehtiyoj seziladigan dori qutilari mavjudligi ham ko'zdan kechirildi. Texnik ko'rik jarayonida haydovchilar bilan profilaktik suhbatlar ham o'tkazildi. Yuk va yo'lovchi tashish qoidalariga amal qilish, nur qaytaruvchi vositalarni o'rnatish xavfsizlik garovi ekanligi uqtirildi. Aniqlangan xato va kamchiliklarni zudlik bilan bartaraf etish yuzasidan tegishli topshiriq hamda tavsiyalar berildi. O'tkazilgan tadbirimizda 189'dan ziyod transport vositalarimiz qatnashgan bo'lib, ularning hozir kunda texnik tayyorgarligi bo'yicha yana bir marta ko'zdan kechirildi. Mazkur korxonada namunali tartib, intizom mavjudligi, transport vositalarining tozaligi tashkilot hududining sarishtaligidan ham ko'rinib turibdi. Amaldagi yo'l harakati qoidalari aks etgan tasvirlar o'rnatilganligi, haydovchilar uchun qulay shart-sharoitlar yaratilganligi shundan dalolat. Aniq reja asosida tashkil qilingan ishlar esa albatta ezgulikka xizmat qiladi. Bu kun Sabina Xo'jayeva, G'olib Bahronov, Navoiy.